Assalomu alaykum aziz birodarlar. Volkswagen ID 4 mana kechki holatida ko'rinishi. Oddiy yon-yon holati. Faralari. Hammasi yonadi. Brendi. Orqa tarafini ko'rsatamiz. Orqa tarafdagilari yonadi. Tormoz bosgan holatda, tormozsiz holatda. Bilishmaydi yaqin endi. Mana endi bilizni faralari yonda. Bilizni farasi yonda. Dalnisini yoqing. Dalniydi yoqing. Dalnisi yonda. Dalniydi holat. Faralari. Hammasi chiroyli yonar ekan. Orqasini yana bu qator ko'rsatamiz. Qizil holatda yonar ekan, brendi o'zi ham xolos. Yaqinchi. Yo'q. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Volkswagen ID 4 mana kechki holatida ko'rinishi. Oddiy yon-yon holati. Faralari. Hammasi yonadi. Brendi. Orqa tarafini ko'rsatamiz. Orqa tarafdagilari yonadi. Tormoz bosgan holatda, tormozsiz holatda. Bilishmaydi yaqin endi. Mana endi bilizni faralari yonda. Bilizni farasi yonda. Dalnisini yoqing. Dalniydi yoqing. Dalnisi yonda. Dalniydi holat. Faralari. Hammasi chiroyli yonar ekan. Orqasini yana bu qator ko'rsatamiz. Qizil holatda yonar ekan, brendi o'zi ham xolos. Yaqinchi. Yo'q.